Hurmatli kuzatuvchilar, assalomu alaykum. Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasiga navbatdagi kelib tushgan murojaat yuzasidan murojaatchimizga yuzlanib turibmiz. Sherzodjon aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat. Kunlaringiz xayrli bo'lsin. Rahmat. Aka, nima holat bo'lgan, batafsil o'zingiz tushuntirib bersangiz. Nechinchi yili sotib olgansiz joyni? 2020-yil shu 6-tariqqa mol olgani borganimizda, endi men 2017-yil o'sha Rahimov erkinda shu prezidentimizni 7% krediti masalasida bir o'sha kredit olganimizda mol masalasi bo'yicha tanishgan edik. Bundan boshqa tanishdim. Keyin 2020-yil mol olgani, o'ziga olgani, o'zim uyda ham boqardim. Mani hamma biladi sharoitimni. Bunaqa hamma yo'qdir qilishimni. Keyin shu masalada gaplashib turganimizda 2-3 ta mol boqib yuraverasanmi? Men senga xususiy mulkim bor tepada, bitta o'g'lim bo'lsa. O'sha o'g'il bari qiynalyapti, anaqa vaqti bo'lmayapti. Undan ko'ra o'sha joyda ko'rsalaring, yo mani sherik qil, yo bittamta sherik topsang, o'sha yerda man xususiy mulkimni senga joyda sotaman, dedi. Keyin bizga men aytdimki, o'tgan yili shu 2017-da ham dedim, mol berganingizda dedim, jiccha muammo bo'lgan, qayta olmagansiz kasallik payti desam, shu ayblarimni ham yuvaman, xudoni uyiga borib keldim. Men o'sha bir akalik qilaman senga, dedi-da. Keyin yur joyni ko'ramiz dedi. Joy tepaga ko'rdik, chiqib, haqiqatdan bitmagan joy edi. Endi faqat maketi bor edi xolos, o'sha korobka. Mana joyni bitkizsang, men senga kredit chiqarib beraman o'z anaqamga, dedi. Firmamga, o'sha Yumug'boy fermer xo'jaligiga chiqarib beraman-da, dedi. Shu kreditni uzib qo'ysang, mana yosh turibsan, mulkli bo'lib qolasan, deb savolni berdi. Keyin 3 kun muhlat berdi, bir o'ylab turib, menga aytasan, dedi. Keyin 3 kun o'tgandan keyin o'zi telefon qildi-da, mana o'g'lim bilan maslahat qilaman, dedi. Maslahat qilishib 3 kundan keyin telefon qildi, biz bordik. Borsa haqiqatdan 4 kishi, 5 kishi o'sha shipanida, anaqasida o'tirishdi-da. Mana o'g'lim, dedi, sotadigan bo'ldi. Mana shu 1 gektar yer inshoot binoti bilan senga, dedi, 30 ming dollarga sotaman, dedi. Ya'ni fermer xo'jaligi 49 yillik shartnoma bilan men uni bilmadim, lekin u xususiy mulkim deb ko'rsatgan, xususiy mulkim deb ko'rsatgan. Menga uni oldindan ham aytmagan 49 yil. Men 49 yillik joy bo'lganda menga 49 yillik joy kerak emas. Men hokimimizga kirsam ham unaqa quruq joyda berardi. Men qurbim ham yetardi. Mana masalan, u joyda obod qilib ana qilishga. Lekin shu joyni ko'rsatgan, mana o'g'lim shu xarajati, mana shu joyni o'raganligi, mana shu 1 gektar yer xususiy mulkini senga 30 ming dollarga beraman, dedi. Pulini, dedi, masalasi desam, pulini masalasi o'sha kreditdan chiqqan moldan, dedi, olib qolamiz, dedi. Bo'pti, debdi, kelishuv bo'ldi. Kelishuv bo'yicha san, dedi, endi bu joyni, dedi, menga, dedi, kreditga tayinlab bersang, dedi, o'sha qiladigan ishlari bor, dedi. Men o'zimizni aniq tashlag'dan ustalarni olib bordim, 3 oy ishlatdim, hatto obod qildim, oxirlarini qildim, zagonlarni qildim, 100 ta molga joyni tayyor qildim. Qilganimdan keyin menga aytdiki, keyin u Rossiyaga ketdi. Men tayinlab sentyabr oyida уже tayyor qilib bo'ldim. Tayyor qilib bo'lgandan keyin menga aytdiki, bu kredit уже kechikyapmiz. Undan ko'ra, dedi, yanvardan boshlaymiz, dedi. Menga keyin yanvarda keldi-da, menga dokumentni berdi. Mana bir o'zing ham bir aylanib ko'r, dedi. Men dokumentga 2-3 ta mana shu o'zimizni Farg'onadagi Xalq bankiga, ipoteka banklariga kirganimda, bu ijara aka, bunga biz kredit bera olmaymiz, dedi. Keyin men hoji akamga telefon qildim. Hoji aka, bu joy ijara ekan, hozir buni deyishyapti, desam, Farg'onaga yetib keldi-da, mendan dokumentni oldi-da, buni kadastr notori yozib qo'yibdi bu ijarani, men to'g'rilatib qo'yaman, dedi-da, qo'limdan dokumentni 2021-yil may oyida, fevral oyida oldi qo'limdan. Oldi-da, keyin bir oy o'tmasdan men gaplashdim Asaka bankdan, o'zimi anaqa o'zi u yerda turadi ekan, anaqa bo'yicha o'shda faoliyat olib boradi ekan Asaka bank bilan. Men gaplashdim, 125 ming dollar. Lekin sen 15% oldindan to'lab berasan, dedi. Keyin men uydagilar bilan maslahatlashdim. Maslahatlashgandan keyin 22 ming 422 ming 400 qog'oz men bu inson bilan birga olib bordik. Asaka bankka shunday shotiga o'tkazdik. Shu Farg'ona shaharida bo'lyapti. Farg'ona shaharida bo'lyapti. 22 ming 400 qog'ozni oldida, keyin yevroga aylantirganimizda shu yana bir 500 dollar yetmay qoldi, yana
22900 dollar qo'liga naqd sanab, o'zini anaqasiga olib, shotlarigacha tushirdi u pullarni, o'zi 22400 anaqani Yumubov fermer xo'jaligiga. Keyin uni shotidan o'tkazib berishdi. Keyin shu oyda uje ish davom etdi. Men uje mollar kelishiga harakat qilib turib, atta yem, silyoz, plyoslarimni olib, ancha xarajatlarni qilib turdimda. Avgust oyida uje mol keldi-da, o'ziga 32 ta birinchi mol keldi. Meni chaqirdi-da, "Ke, hisob-kitob qilib olaylik" debdi. Menga madda daftarda yozdi, bu daftarda yozib turib. Hamma xarajatini oldi-da mana. Olib mana va hisoblab turdi. "Sen menga 78250 dollar pul berasan ekan" dedi. "Obshi" dedi. Hammasini oldi. Nima uchun so'rayapti 78000? O'sha joy puli, menga bergan o'sha oldindan berib turgan pullarni, keyin notarisga ketgan pullari, xarajatlar. Davlatda joyni pullayaptimi? Ha, joyini pullayaptir. Shu menga o'sha joy puli, mana 30000 dollar joyni puli deyapti. Senga berib turgan molimni boqib tur, endi men kredit chiqara olmadim deb 420000 degan olyapti, 64000 pulini ham olyapti. O'sha yerga menga berib turgan xarajatlarni pulini hammasini olib 28 ta Yevropadan kelgan molni o'z hisobiga olib qoldi-da. Keyin menga 21 ta mol qoldi. 21 ta mol noyabrda keldi. Keyin 21 ta noyabrda meni molimni oldim-da, shu kreditni to'lab qo'yasan-da, menga hali mol kelmasdan turib o'zini pullarini olib oldi bu to'liq. Men o'sha insonni Xudoning uyini ko'rib kelganman. Men uni deganligi uchun men til xatam olganim yo'q edi. Keyin 2022-da men shu ish boshlanishidan oldin endi bitta til xat qilib bering. Dedim-da tilxati. Tilxati bormi? Tilxati bor menda. Taqdim qiling. Ya'ni o'sha pulni olganligini tan olganligi bo'yicha tilxati mavjud, ha? Mavjud tilxati. Mana tilxati o'z qo'li bilan yozgan bu tilxatlarni. Buni asli bormi? Asli ham bor bu tilxati. Bor asli. Aslida. Meliboyev Sherzod, ha? Siz Yo'ldoshevichga 30000 AQSh dollariga sotdim deyapti. Qayerda sotyapti? O'sha tepada xususiy mulkim dedi. Noturarda dedi. O'sha meni xususiy mulkim bu dedi. O'sha joyni sotdi. 95-konturda joylashgan 100 o'rinlik chorvachilik bino inshootlarini jami maydoni 1 gektarga teng bo'lgan Meliboyev Sherzod Yo'ldoshevichga 30000 AQSh dollariga sotdim deyapti. Davlat yerini pullayaptimi bu? Endi menga u davlat yerligini keyin bildim. Men 2022 yil men sentyabr endi shuncha 6 ta ishchi o'rin yaratdim. Hatto ishchi o'rinlarni yaratib bo'lganimdan keyin sut mahsulotlarini topshirdim davlatga va buni kreditlarni to'lab borish men muammoimda. Sentyabr oyida menga aytdiki, ishdan ham rashot olgin dedi. Shtobi dedi, "Sen mahsuliyating bor bu narsaga" dedi. Mahsuliyatni dedi, his qilishing kerak dedi. Men uni gapiga ishonib, o'z aeroportimda aviasi xaz nazorat bo'limida ishlayotgan odam, shu insonni lavzigicha mana 3 ta voyaga yetmagan bolam bor. Shunga ishonib men anaqalarni rashotimni olib, o'sha yerda qarab turishdi, mahsulotni bo'ynimga olib, chunki men bunga yoz berganman, shu 125000 ni to'lolmasam, mana shu uy, joy, mulklarimni shu insonga o'tkazib berishsin deyilgan. Ma'niqasida tilxat yozilgan, hamma bunga hech kim qarshilik qilmagan ham. Buni birov majburlamagan ham. Keyin menga 5-noyabrda kelyapti-da, yer solig'i chiqdi. Yer solig'i chiqdi. Bu yer solig'ini dedi, 25 million to'lab qo'y dedi. Keyin men uydagilardan maslahat qilaman, hoji aka dedim. Endi dedim, yaqinda 18000 qog'oz dedim, o'zi to'ladim dedim. Sentyabrda 19-da dedim. Endi jicha maslahat qilaychi dedim, to'lab beramiz dedim-da. Keyin men o'zimga ishonch hozirman, chunki 1 gektar yerda inshoot binotlar bilan dedi 25 million narsa dedim. O'zimga anaqa tuyuldi. Demak, kadastrga olib bordi-da meni Oltiariqda kadastr bo'limiga shu kirganda chap qo'l o'ng qo'lda o'ng qo'lga burilib chap qo'lda birinchi xonaga boshlig'ini xonasiga olib kirdi-da, "Mana sen qilgan dokumentni men bu bolaga sotuvdim" desa dedi, "Bu bola 15 minutga chiqib tursin hoji aka, biz ikkovimiz gaplashib olaylik" deyishdi-da. Keyin 15 minutga chiqib turdim. Chiqib turgandan keyin 15 minutdan keyin 20 minut o'tishdan keyin chaqirishdi-da, menga aytdiki, "Mani" dedi, "3 ta molim bor" dedi. Men hoji akamga tushuntirdim dedi, "Shu Asaka bankda sizni mulkingiz qo'yilgan narsani" dedi, "yechib kelsa" dedi, "12 million dedi, dollar hisobiga to'lab bersangiz" dedi, "men sizni nomingizga buni rasmiylashtirib beraman" dedi. "Lekin 3 ta molimni boqib turasiz.
sizda bor. Men aytdimki, endi shuncha molni ichida turaveradi, aka, bizga muammo yo'q bu narsani dedim. Dedimda, keyin chiqib ketdik. Chiqib ketganimizdan keyin endi bularga keyin men uyga kelib turib o'zimizni notarisga uchradim. Menga dokumentni berdi, xohlagan joyini tekshirtirib oldi. Bitta kelib aytsam, bu dokumentda ijara buni hech qanaqa o'tkiz bo'lish haqqi anaqa ham yo'q. Bu chunki 49 yillik hokimiyatdan berilgan, o'zini anaqasiga berilgan narsa ekan bu. Bog'dorchilik anaqasiga. Menga hech qanaqa o'tkiz olmasagan ham, buni sotishga ham endi o'zim uchun foydalanish uchun berilgan ekan. Shu qatorda keyin menga aytdiki, yanvar oyida 7-yanvarda meni chaqiryapti, keyin aqa-baqa yurmadi dedi. Men senga pulingni beraman deyishdi. Yanvar oyida men guvoh shu o'rtog'im Akram, Jonibek ishxonamdagi bola bilan birga borib pul olmoqchi bo'lib borganimizda meni Qarchig'aydan Toshmatov Doniyor degan Melisa telefon qildi. Keyin men tinchlikmi aka desam, siz kelib ketavering bilasiz dedim. Keyin men Hoji akamga telefon qilsam, bilmaymiz, bizni ham chaqirishyapti dedi. Keyin shunday borsam, Hoji akam uch ikkinchi etajda turibdi-da, u Melisa kutib oldi, o'zini tanishtirgan ham yo'q. Mana keldim desam, kelibdir. Hoji aka, mana xonalar tayyor dedi. Yozsa yozsin dedi. Gaplashib oling, bo'lmasa men buni qamayman, 100% javob bunga dedi. Ichki ishlar xodimi shu gapni gapirayapti. Ichki ishlari, endi keyinchalik bilsam, u qo'shnisi ekanmi, endi o'shunaqa degan anaqa taxminlar keldi. Qamayman. Keyin menga Hoji aka shunday xonaga keldi. Ya'ni hozir sizda ichki ishlar xodimlari bilan o'zaro kelishilgan holatida bu harakat deyman, men shuni xabari bor shekilli deyman. Sani dedi, sen yalang'oyoq dedi, Farg'onadan kelib olib dedi, oting qilmagan yaxshilikni qilgan Hoji akaga dedi, sen shunaqa qil, ayo, siz dedim, xabaringiz bormidi bu ishdan dedim. Bunaqa ishlar bo'lishidan oldin siz qayerda edingiz men yalang'oyoq bo'lishimga? Men nima haqorat qilyapsiz dedim. Siz qanday bildingiz meni yalang'oyoq? Ya'ni Farg'onadan kelib olib deyapsiz. Ha, Farg'onadan kelib olib, sen yalang'oyoq oting qilmagan yaxshilikni qildi mana Hoji aka, sen yuziga oyoq qo'yib turibsan, aqa-baqa deb turib, buni menga bo'lmasa dedim, uni yozgan arizasini tanishtiring dedim. Nima maqsadda chaqiryapsan? Sani haqqing yo'q dedi. Bu ariza bilan tanishishingga dedi. Nimasi nima maqsad chaqirdi? Keyin Hoji aka meni xonaga olib kirdi. O'shanda yonimda Jonibek degan ishxonamizda sherigim bor edi. Bunday oq qog'oz shunday stolga soldi-da o'g'li ekovi. Men aytdim, yoz berasan, davlatni yerligini bilardim deb turib, yoz berasan deb o'shda xonada, yakka xonada majburlar. Keyin yog'oqda kirib turib, nima bo'lyapti Hoji aka? Gapingizga kiryaptimi? Gapingizga kiryaptimi? Kirmadi, 2 marta, 3 marta kirdi. Yo'q, gapingizga kirmayapti. Mononi olib, anaqasini olib tushuntirish xatini dedi. Men o'yladimki, yo Hoji aka. Ya'ni o'sha Shorahimov erkin boshqaryaptimi ichki ishlarni? Men ichki ishlarni ichida Shorahimov erkindi. Men xuddi hatto kak davlatni odamidaqa ishlayotgan anaqasini. Men to'g'risi YouTube'da ko'radim unaqa narsalarni. Men ishonmasdim ichki ishlar. Chunki men pasport masalasi bo'yicha ichki ishlarga borganmiz biz oilamiz. Men hech unaqa qonun buzarlik yo biror anaqalik urushib netgan ham emasmiz. Biz olamiz, onamiz halol boqib, chiroyli qilib boqaman. Endi bu halolligi men o'zimga o'xshatgani bu insonni. Yoz berasan deb majburladi. Men yozmadim, chunki sizning tilxatingiz bor Hoji aka dedim. Bu narsada dedim. Buni dedim, hech qanaqa anaqa qila olmaymiz dedim. Keyin uni Melisa aytdiki, "Seni telefonga olib olay, pasporting qani?" dedi. YouTube'ga chiqaraman, sen dedi, qamalasan 100% javob dedi. Aka dedim, men bir tomonlama ish ko'rmayman dedim. Siz kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, siz meni xonada siz qamash haqqingiz ham yo'q dedim. Siz menga to'g'ridan-to'g'ri hali sud bo'lmasan, turib hali hukm chiqmasan, tursan qamalasan degan savol javobni qilmayman menga dedim. Men advokatim bilan kelaman dedim. Aka, men sizga tushuntirish xatam bermayman dedim, hech narsa bermayman dedim. Keyin Jonibekni olib qolishdi. Olib qolib, undan tushuntirish xatlarni oldida, bu ham mana deyapti dedi. Jonibekdan tushuntirish xatni olib qoldi, keyin chiqdik, biz orqaga qaytdik-da. Keyin menga uje 168-4 A bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atishni boshlatishdi. Kim arizasiga ko'ra? Shorahimov erkindi hisobiga. Nima deb ariza qilyapti? Molimni sotib yubordi, mendan besoroq mol baqarim deb turib, menga yana anaqa ishonchnoma ham berishganki, mahallasidanki, men uni mol baqar ekanmanmi? Shu anaqadan beri 2020 yildan beri. Ya'ni pulni tiqqan investorsiz uchun tushayotgan. Ha, men mol baqar bo'lib turib, menga ko'rsatma berishyapti. Bag'da men hayron qoldim. Nimaga menga mol baqar? Men aeroportda ishlasam, u paytda hali anaqa bo'lmagandim. Qanday men bunga mol baqar bo'laman? Yo, meni uyimdagilar ma'lum anaqam yo'qmidi? Men qanday mol baqar? Hatto sotib olib, hatto investorlar kelib ham kreditini to'lab ketayotgan narsamga dedim. Qanday men dedim mol baqar bo'lishi mumkin dedim. Kimga tergov
168 tur A bandi bilan. Sizga nisbatan menga gumonlanuvchi asosida ish qo'zg'atishda u davlat yerini sotgan, molini sotgan odamga jabrlanuvchi asosida ish qo'zg'atildi, aka. Jabrlanuvchi edi, iqrof etdi. Jabrlanuvchi hisobida. Men hayron qoldim. U davlat yerini sotsa bo'lar ekan, molini olib kelib birovga sotib turib, kreditini to'lasa ham bo'lar ekan-ku. Lekin u jabrlanuvchi bo'lar ekan, buni kreditini to'lab, hatto obod qilib, chiroyli qilib quduqlarni ko'latib, va 53 metr quduq ko'latib, suvlarni ham bermay qo'ydi, hatto shu chiqsin deganman. Suvlarni ko'latdim, 300 ta o'riga ekdim atlarga, kapinisa qilib, chiroyli qilib rivojlantirib, 6 ta ishchi o'rin damazlari bilan mana mahallasiga borsangiz bilasiz, shu mana bu Bo'rvali mahallasida ishda ishchilarni oldim, ishda anaqalarni oldimda ishlatib, kakpalojni oyligini o'z vaqtida berib ishlatishni boshlagan. Men hech qanaqa davlatda yo bekitdi, mana Asaka bankda keyin menga aytdiki, 2022 yil mana mol kelish dogor tuzgandagi menga bilan dedi, shartnoma tuzasan dedi. 125 ming to'lab berasan dedi. Oilaviy korxonani ochildi. Oilaviy korxonam bilan menga ish anaqa qilishdi. 125 ming to'lab berasan debdi, mana dogorni anaqa qilib berishdi. Men bunga ishonch hosil qilib, chunki u mulkni, davlatni yerligini bir ham zalogga qo'yayotganligi uchun menga ishonch hosil bo'ldi. Chunki bu davlat yerini hech mahal bank kreditga olmaslik kerak, chunki yeri bilan olinadi. Hech mahal binoda at paxsa qandaydir olishib dokumentani qilishganmi, endi kim bo'lsa o'sha insonlar o'rtoqlarim pul berib turganida, endi menda uni har 18 har 6 oyda pul topishim, o'rtoqlarimni olib berganmidim, shu insonlarni endi yuzini qilmaydim. Men uyimni ham sotib yubordim, jiyanimni nomida sotdimda, aka tog'a qamalki anaqa qilmang, o'sha odamlarni oldida xijolat bo'lmangda debdida, menga pullarni berishdi, men insonlar pulini berdim hammasini, chunki olgan odam og'iz uyaladi. Chunki inson menga ular prosentga ham bermadi, men o'rtoqchilik, chunki o'rtoqlarim ham borgan, uni taniydi ham hoji hammasini taniydida. Menga endi bu tergovchini ishini qarangda, fuqaro Shorahimov Erkinga ham davlatni joyini 30 ming AQSh dollar joyiga da'vogarlikni beritirdiryapti, ham 84 ming qilgan pulini xarajatini oldirtiryapti, ham 24 ta molni anaqasini fuqarolik sudidan undirib olishingizni so'rayman deyapti. Albatta 24 ming pulni, bu 24 ta molni pulini kreditda uzyapmanku men. 70 ming qog'oz uzdim men. Ya'ni birovni kreditini siz to'lab beryapsiz. Ha, men to'lab beryapman. 70 ming qog'ozni ham to'lab beryapman. Ham uni 80 ming pul, bu buning uchun men berib bo'lganman bu pullarni, rasxodlarni. Lekin buni joyida qarang, ham bunga, ham menga ber. Menga 78 ming bilan 30 ming. Ikkovimizga ham joyida qilib ber. Joyida u sotganku. Men sotmayman. Men unga ham joyida ham undirishga fuqarolik sudiga beryapti, qarang. Ham 24 ta mol. Albatta aytmayaptiki bu bola 70 ming to'labdi, albatta mana kvitansiyalari bor, mana bo'yningizga oldingiz. Mana unaqa degan narsa yo'qdi, yopib turib, mana chora, mana ko'ryapti viloyat tergovchisi, mana kapitan Rahimov degan odam ko'ryapti. Men keyin prokuraturaga ham aytaman desam, prokuraturani xabari bor. Sizni har bir tergov qilayotgan, anaqa gapirayotgan gapingizni kunlik yetkazyapmiz biz. Nimaga prokuratura bo'lsa menga bu chorani ko'rib bermayapti? Bu davlat yerini sotyapti, molini sotyapti. A men undan sotib olyapmanda, men uni kreditini yopib berish masalasida tilxatda yozilgan. Men unga hech qanaqa mol, men chunki bankrotga kirishni xohlamanku. 30 ta novos qilib qo'ysam undan ko'ra dedim, har 6 oyda 18 to'lab borib turib, shu inson yuzim yorug' bo'lsin-da, shu joy oilaviy korxona bo'lib, mana prezidentimizni qarori, oilaviy korxonani yarasa, ikkita ishchi o'rin yaratsang, man sani anaqa himoyangda, mana ishonch hosil qilib bularga kirib, mana kreditlarni to'lab, hech qanaqa ma'no yo'q, mana har yugur-yugur hech narsa yo'q. U tergovchining ismi nima ekan? Umid Rahimov shu. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tergovidan. Viloyat ichki ishlar. Oltiariqlik aka, adashmasam. Toshmat Oltiariqlik bo'lsa ekan mabodo? Yo'q, Oltiariqlik emas, Beshariqlik odam ekan bu. Beshariqlik ekanmi? Beshariqlik. Men o'sha anaqasi, o'sha inson mana Oltiariqdagi mana o'zini haqiqiy vijdonan forma kiyganda bir tomonlama ko'rmasdan turib, to'xtang hoji aka, oldin bu insonni ham eshitaylik. Xona ajrat bermasdan oldin bir uni insonni gapini eshitaylik, keyin men sizga qarab turib, men o'zimni formamdan suiiste'mol qilmang, bu insonga jabr qilib qo'ymaylikda deyishni bilmasdan, mana xonalar hoji aka tayyor, bemalol kirib yozdiring, yozmasa mani xonamga olib chiqingda, men buni qamayman. Advokatimni olib borgan kuni men hayron qoldim.
Xuddi deyib turib, choydan qo'y, suvdan qo'y deb turib menga buyruq berdi. Xonasi necha soat 9 ga chaqiryapti. 8:30 9 da atrofida chaqiryapti. Begali degan advokatim oldi. Begalini tomog'on tagiga shunday bigiz qilib aytyapti. Sen mana advokatingi bor. Sen 100% qamalasan. 100% qamalasan dedi. Keyin viloyat general yoniga kirdim. Sizning xodimingiz shunaqa qilyapti mana desam, keyin bular chora ko'rish uchun dedi, ariza qilishdi. O'shitga boradi, 6 tarixga olib borishdi, shuna qilishdi. Endi imtiyozli aniq majlis qilib ko'rib chiqildi. Haqiqatan bo'yniga oldi, shunaqa qaytarmayman degan narsalar va'z qildida, endi bilmayman, ishlayaptimi, ishlamayaptimi, menga qorong'i. Hokimning oldiga bordim. Menga shunaqa yumuq fermer xo'jaligi shu joyda dedim, sotuvdi. Bu davlat yer ekan desam, yana dedi, qurmacha pillari chiqib qolibdi, o'zi 30 gektar uzumini buzdirib yubordi. Buni haqiqiy asos bo'lib, davlat yeri bo'lib, senda sotgan bo'lsa, men hamma yerini qaytib olaman dedi. Lekin mana qaror, davlat yeri, hech qanaqa chora ham ko'rilgan yo'q. Mana shunda yotibdi, hech kim anaqaga yo'q. Viloyat O'zbekiston Respublikasi prokuraturasiga ham bor ariza tashladimda, eshik taydan uja arizani tashladim. Uji kimdir oradan telefon qilib, uji xabar beryapti, seni Farg'onadan yeringni shunaqa mojarosi kelyapti, deyapti. Kompyuterga ham registratsiya bo'lmasdan turib, shuni jo'natish yuboryapti. Ba'da uji oltari uchastkoy bo'rvaliq chaqiryapti. Siz murojaat qilibsiz dedi. Ha, murojaat qildim. Chaqirmadi ham qaytib, 3-4 marta, 5-6 marta telefon qilsam, sizning ishingizni boshqa odam ko'radi, aytishar, telefon qilishadi dedi. Men chiqmadi ham qaytib, menga xat keldi. Bu oldin bu ishlar ko'rib chiqilgan ekan. Buni xolasi fuqarolik sudida hal qilishingizni so'rayman deb turib. Binoni kadastr hujjatlari mavjud edi. Mana binoni hujjati, mana senga bu, men o'zim qo'ya olaman yana deb turib, shu dokumentni tashlab ketdi. Bu davlatda o'sha berilgan yerga qilingan kadastr hujjatlari, o'sha 49 yillik shartnoma asosida berilgan yerga qilingan kadastr hujjatlari. Hurmatli kuzatuvchilar, kulminatsion nuqtasiga to'xtalib o'taman bitta. Mana shu joyga e'tibor berishlarini qarayman. Qarataman mana. Kadastr agentligi, Farg'ona viloyati kadastr agentligi tomonidan davlatni ijaraga berilgan 49 yillik shartnoma asosida ijaraga berilgan yeriga mulk huquqini e'tirof etib beryapti. Shaxsga Shorahimov mana beryapti. Xo'p. Eldorbek Bog'eram FX 100% ulush bilan, 100% ulush bilan kadastr hujjatlari qilib beryapti davlatning yeriga. Davlatning yeriga kadastr agentligi tomonidan tushuntirilyapti, mana qayta-qayta gapiryapman. Davlatning yeriga, davlatning ijaraga berilgan yerga kadastr agentligi xodimlari tomonidan kadastr hujjati qilib berilyapti. Mana shuni oqibatida fuqaro chuchuyapti. Chuchuyapti, pul to'layapti, boshqa bo'layapti, chuchib qolyapti. Ya'ni investor ham pul tiqib baloga qolib ketyapti mana shu kadastr hujjatini dastidan. Ya'ni mana shu kadastr hujjatini qilib berish evaziga kadastr agentligi xodimlari pul olganmi? Korrupsiyaga yo'l qo'yganmi? Qo'ygan bo'lsa qancha korrupsiyaga yo'l qo'yib turib-turib davlatning ijaraga berilgan yeriga kadastr hujjatlari qilib bergan. Ikkinchidan, tilxat turibdi. Shorahimov Erkinjon Abdurahimovich Eldorbek Bog'i Eran fermer xo'jaligiga tegishli bo'lgan Bo'rbonlik mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 295 konturda joylashgan 100 o'rinli chorvachilik bino inshootlarini joy maydonini 1 gektardan Meliboyev Sherzod Yo'ldoshevichga 30 ming AQSh dollarini sotganligini tan olyapti. Ya'ni bu holat davlatning yerini sotgan bo'lyapti. Tushunyapsizlar, mana kadastr agentligini bergan hujjati i davlatning yeriga qilib bergan, davlatning ijarada turgan yeriga kadastr hujjatlari qilib bergan, doimiy foydalanish huquqi bo'lmagan. Bu birinchisi. Ikkinchisi tilxati. Bu bo'yicha prokuratura organlariga murojaat qilganmisiz aka? Prokuratura organiga men viloyat hokimining yoniga kirdim. Kirsam viloyat prokurorini chaqirdida. Shu bolani bir anaqasi vaji bor ekan, mana anchadan beri yugurib yuribdi-ku, shuni bir o'zing kontrolingga ol dedi. Keyin u prokuror men bilan gaplashib bo'lgandan keyin 16-chi yordamchisini chaqirdi, bu bolani prokuraturaga olib bor dedi. Shu 23-chi xonaga kirganim bilaman. Keyin bitta podpolkovnik tushdi-da, tushib turib, nima murojaatingiz bor, Sherzodjon dedi. Shunaqa bo'lgan. Shu ishimi bo'yicha dedim, hech men anaqa qaror topolmayapman aka dedim. Meni dedim 168 bilan, mana 4 bilan ayb topisha olmadi. Bir
Lekin bu insonga na yer sotganlik bo'yicha ana bo'yicha hech qanaqa chora ko'rilgan. Mani pullarim, mana bu yerda oilaviy korxonamdan o'tkazgan, o'ziga bergan pullarim hammasi qolib ketdi. Menda hech qanaqa narsa yo'q desam, keyin tergov qilgan insonni chaqirdi, Umidni. Umidjonni o'sha yerda chaqirdi-da, kelib turib, "Sen bu bolani qanday tergov qilgansan?" dedi. 168 to'ra bandi bilan. Mol sotib olganlik bo'yicha gumonlanuvchi asosida. Nima bo'ldi keyin dedi. Topolmadim dedi. Mana tilxatni ko'ryapsanmi dedi. Mana jinoiy ish dedi. Sen topolmagan bo'lsang dedi-da, keyin Sherzodjon dedi, "Shu boladan dedi, shu tergovdan dedi, yana qanaqadir norozichiligingiz bo'lsa dedi, 2 kun o'rga anaqa qilib turing dedi, men 2 kun dokumentingizni o'rganamanda dedi. Keyin men siz bilan chaqiramiz dedi, keyin gaplashamiz deyishdi. 2024 yil iyunda oy 7-chi slov kuni 16-chi bo'limdan Dadajonov degan inson chaqirdi meni. 11 ga yetib kelishingizni so'rayman dedi. Keyin kirdim. Kirganimdan keyin menga shunday o'zini ham tanishtirmadi. Keyin bitta xonaga olib kirdi. Uni yonida bitta podpolkovnik bo'y uzungina aka o'tirdi. U tanimadim ha. U murojaat gapirmadi ham. Shunda o'rtada o'tiribdi. "Yana sen qaqa-qaqa yuryapsan. Nimadan norozisan? Nima anaqa o'zi bekor bekitibman buni. 60 anaqani 83 bilan. Bunaqa degan vaj bilan boshlandi. "Sen nima maqsadda yerni olgansan? Senga kim mol boqdi edi hatto?" degan vaj. Ya'ni viloyat prokuraturasidagi mulozim shu gapni gapirdi. Shu gapni Dadajonov degan. Men u qanaqa lavozimda mas'ulligim bilmayman. Men dedim prezidentimizning qarori bilan dedim oilaviy korxonami dedim shu davlatga foyda keltirib men o'zi rivojlantirish desa menga prezident ruju qilma dedi. Men dedim kompyuter anaqangiz yoniq bo'lsa dedim buni prezidentgacha boraman dedim bu gapingiz bo'yicha dedim aka dedi. Men ham soliq to'layman, men ishlayotgan bo'lsa men soliq to'layman. Siz to'lamaysiz dedim. Bizi dedim men mol boqib, go'nglarni tozalab dedim. Men sutlarimni topshiryapman, men nalogimdan siz olasiz desam, mana o'tirib men soliq to'layman o'zim oyligimdan degan vajlar bilan chiqib turib, yana nima o'zi ochsam anaqa och yoppasam bo'lar ekan bu 83 bilan bunaqa degan vajlar bilan chiqdim. Men aytdim, "Keyin bu ham sherik." deb o'yladim. Hayron qoldim buni vajlar bilan. Bu insonni kelib turib tanishtirmasdan o'zini palonchisiga murojaat qilsiz, nima maqsad deyilgan gap ham bo'lmadi. Kitobini ochib olib, "Necha bor rasod qilgansan molga? Qancha yem yedirgansan?" degan vaziyat. Aytdi, "Tilxati bor" desam, tilxatini o'qiyapti. 1 gektar yerni tashab ketib o'qiyapti. "A 1 gektar yerni o'qimaysizmi?" desam, "1 gektar yer yo'qda" dedi. "A bo'lmasa tagini o'qing mana. Chorva inshoo binoatlarni nomingga notarial holatda o'tkazib bera olmasam, shartnoma orqali rasmiylashtirib bera olmasam, qilgan xarajatlaring, boqqan mollaringni hammasini to'layman" deb turib, "Sorahim erkin yozib beryapti-ku bu gapda" desam, "Bor, ketaver" dedi. Yonida o'sha podpolkovnik gap qistirmagan, gap ham gapirmagan odam bo'ldi, "Sherzod aka, to'xtating shu joyda" dedi. "Ketavering" dedi, "keyin chaqiramiz" deyishdi. Shunday archani yonidan o'zi chiqib ketyapman, birovga murojaat qilyapti, u kimgadir doklad qilyapti, u yer so'rayapti, deyaptimi, bir narsalar deb vaz qilishyaptida, men chiqib ketaverdim. Qaytib meni chaqirishmadi ham, qaytib menga choyanaqa ham qilib, yordam ham berishmadi. Oxiri ilojim qolmadi. Men viloyat bosh prokuraturaga ham bordim, arizamni bekitib qo'yishyapti. Baqa kirdim, viloyatga kirdim ham, shahardagiga ham, hamma mana shaharni prokuroriga, prezident qabulxonasiga, anaqasiga murojaat qilsam, buni oddiy delani olishyapti, ish ko'rilgan ekan. Qaysi anaqa qonunni bering deyapti, qarorni bersam, o'sha qarorga asosan, bu ishlar ko'rilib bo'lgan ekan degan, buni surishtiruv degan narsa yo'q. Men hayronman, bu men boshqatdan ariza ber. Bu inson nima anaqa qilayotgan ham deyishmayapti hamda. Shu keyin oxiri murojaat qilishga majbur bo'ldim. To'g'risi majbur bo'ldim. Sababi na chora yo'q, na anaqa yo'q, hech narsa yo'q, na pulim yo'q. Men 168 bilan men gumonlanuvchi asosida haqiqat bo'lganda mana bitta insonni pulini yeb turib, mana o'g'irlikni qildi, mani mulkimni oldida deb turib, 168 bilan ishni qo'zg'atib qo'yib turib, bu insonni ahvoli nima bo'lishidan qat'iy nazar hech qanaqa chora topisha olmasa shunday deylarni bekitib qo'yishmi? Bu insonga qarata nimaga 168 to'ra bandi bilan ish qo'zg'atyapsan degan hech qanaqa anaqa yo'q natija. Yana oppog'ida yuribdi. "Men senga berguncha pul berib" deyapti, "past ketib" deyapti. "Oziqonlarga beraman" deyapti. Haqiqat chekilikda deyman mana. Oziqonlar. Kim endi oziqonlar? Men shuni ko'pchilikka aytdim, prokurorga ham aytdim, shu gapni gapiryapti.
Rishtonni sudida ham boryapti-da, yo'r qo'lim torti sud yonida, sudxonaning ichida qo'lida yo'r tashqariga, baqa yo'r firibgar deb turib qo'ltadi. Men sudyaga ham murojaat qildim. Sudda o'sha yerda 102 qilib turib ham unga menga ikkinchi marta firibgarlik degan anaqa maqomni berganligi uchun jinoiy ish qo'zg'atib turib, uchastkovlar endi kesdi, o'sha sudda bo'ldi, necha foizga mana qildi. Lekin men tuhmat bilan o'tdi. Ha, tuhmat bilan o'tdi. Ya'ni ogohlantirdi, yana bir marta shu insonga dedi firibgar, bunaqa degan anaqa vaziyat keltiradigan bo'lsa jinoiy javobgarlikka tortilasiz dedi. Qo'lingdan nima kelsa kelsin, hech narsa qila olmaysan. Men senga pas ketib bergandan ko'ra deyapti. Oziqonlarga beraman deyapti. Men mana turibman, mana hech narsam yo'q. Men buni ishonib uylarimni sotuvdim. Mana hozir uysizman. To'g'risi jiyanim uyda o'tiribman. Tushunarli. 3 ta bolam va kredit. Men o qizimni ham hayronman. Yuridikada o'qiydi-da, aka. O'qiydi. Shunaqa bir insonlarning gapiga kirib turib, bir insonni, begunoh insonlarni anaqasiga qilib turib, hukm chiqarib qo'yib turib, mana shunaqa menga o'xshab sarjamman. Men afsuslanaman shu davlat yuridikada o'qitganligi uchun. Afsuslanaman. Qizimni Davlat yuridik universiteti Toshkentda o'qit ekanga afsuslanaman. Ma'lumni ayib qildim. Aytinglar. Davlatga pul to'ladim. Buni lafzi nishonim to'ladim. Lekin menga hech narsa 168, bu yer sotyapti-ku. Kreditini to'lab beryapman. Menga vurj qilyapti 24 ta mol. 24 ta molni men kreditini to'layapman-ku. Nimaga menga varz qilyapti? Bu men unga kredit to'lab ber. Men bunga tilxatda yozmaganman, molingni boqaman, sotmayman degan narsa yo'q. 125 ming dollar to'lab berish maqsad bo'lgan. A shunchalik ekan, nimaga meni shu ishni qildirishadi? Lekin chora ham mana O'zbekistonning prezidentimiz gapiradi, xalqni anaqani eshit. Jicha ishing bo'lsa anaqa endi jicha chetga surda qonun to'g'risida sal o'zingni anaqa em bilan fikr chiqar degan narsa yo'q. Mana o'zlarining ishi xohlagan ishini qilyapti, davlat yerini sotib, maza qilishib yurishibdi-da. Battagi odamlarga na chora bor, yana 168 bilan to'rt ishni qo'zg'atishdi. Lekin afsuslanaman qizimni o'qitganimga. Tushunarli. Hozir Sherzodjon aka keyingi manzilga yuzlanamiz. Keyin hozir mana mas'ullardan nima so'ragan bo'lardingiz? Shunga oqilona, halol pok, menga qaror chiqarsin. Men mayli roziman. Menda ayb bo'lsa meni qamasin, aka. Qamasin. Men shu davlatga kredit to'lab, ham soliq to'lab, ham buronisiga ish qilib, investitsiya kirgizib, men ishchi o'rin yaratganim uchun men aybdor bo'lsam qamasin, men roziman. To'g'risi aka. Roziman. Lekin mana quvolib 168 bilan shuncha qizimlar, bolalarim aytadi, dada nima qilardingiz? Bu insonlarga ishonmang, bu insonlarga. Afsuslanaman, lekin mana menda nohaqlik bo'lgan bo'lsa qamasin. Lekin mana Asaka bank ham mani xatimni yirtib turib, irg'itib yuboryapti, hali do'g'urni xatlarimni. Shunday yirtibsan, hech kim bilsan deydi. Bu davlatni dokumentini yirtib turib, bekitib qo'yib turib, irg'itib qo'ysa bo'ldimi? Boshqa ish yo'qmi? Zeroki pulda Asaka bankida sanab olayotganini ko'rgan. Yirtib turib, san meni shartnoma turibdi-yu aka, mana shartnomalarim turibdi-yu desam, san shartnomalarni nima qilib tas-tas yirtib turib, oyog'im tagiga irg'ityapti. Men yig'ib olganman, turibdi. Hozir mana shu binoga kredit bergan Asaka bank. Shu Asaka bank shu kreditni bergan. Ijara, shart ijaradagi binoga bergan Asaka bank. Bergan. Demak, hozir nima deb o'ylaysiz? Asaka bank sherik emasmikan aka? Men kirdim yoniga. Chunki ijara deyapti. Turi, huquq turi ijara deyapti. Ijaradagi binoga kredit berganmi? Bergan. Menga mahsul aytayaptiki, men deydi, men kakpalojni tekshirib olganman, bu xususiy mulki deyapti. E aka dedim, shuna chiqyapti, deb turib yoniga ham bordim. Borsam, yo biz xususiy mulk, biz tekshirib olganmiz bu joyni, deyishdi. Men endi to'g'risi buni haqiqat bo'lsa nimaga buni davlat yeri chiqaryapti? Sen haqiqatni olgan bo'lsang, bu buna degan bo'lsa dedim. Men hayronman shu joyda olgan paxsa yana bu joylar. Mana kuni kecha Farg'ona viloyati O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi kadastr agentligi Davlat kadastrlari palatasiga murojaat bilan chiqdik-da. Aynan mana shu joyda
davlat ro'yxatidan o'tkazilganmi, o'tkazilmaganligini bilish uchun hurmatli kuzatuvchilar ko'rsatib qo'yamiz. Mana, shtrix kodi ham mavjud. Ijara deb qo'ygan. Mana hurmatli kuzatuvchilar, ko'rsatib qo'yamiz O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi kadastr agentligi Davlat kadastrlar palatasidan olingan. Shtrix kodi mavjud. Ijara huquq turu deyapti, ijara. Ijaradagi binoga Asaka banki kredit chiqarib bergan. Ijaradagi binoga. Ya'ni doimiy foydalanishga egalik huquqi mavjud emas. Ijaradagi joyga Asaka banki kredit chiqarib bergan. Baytda menimcha bank sherik deb o'ylaysizmi, o'ylamaysizmi, mana fikringiz qiziq. Hurmatli kuzatuvchilar, bank aynan mana shu binoga sherikmi, sherik emasmi, nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozib qoldirishlaringizni so'rab qolaman. Ijaradagi binoga mumkin emas. Ijaradagi, ya'ni ijara deyapti, vaqtincha foydalaniladigan binoga kredit chiqarish mumkin emas. Qonun bor. To'g'rimi aka? Bu narsani men chunki buni aytmadim. Aytdim. Men chunki buni ishonganim Asaka bank kreditga zalogga olgan bo'lsa, haqiqiy mulki ekan deb ishonadim. Lekin hozir bunday olib qarasam, bu davlatning yeri ijarali narsani bilib turib-turib men bankdan murojaat qilsam ham biz xususiy mulkda olganmiz, notarial holatda rasmiylashtirib olganmiz bu narsani. Endi chunki kreditga olayotganda taqdga buni notarial holatda rasmiy, chunki ol tarixda ishi bo'lganmi, batta qaysidir notarsa o'yin qilib o'tkazganmi, endi bilmayman-da endi bu ishini. Qanaqa qilib o'tkazgan? Bizda bunaqa narsaga men ichim tushmagan. Lekin men hamma pulni, rasxodlarni to'lab, kreditini to'lab kelayotgan joyimda 5 noyabr kuni shunday o'sha yer masalasi chiqishi bilan shunday mani olib ketishyapti, 7 yanvar kuni pulni beraman deb shu ishni qilishdi, qo'ydi. Man 168 bilan jinoiy ish qo'zg'atishdi, uni jabrlanuvchi chiqildi. Davlat yerini sotib, molini sotgan odam jabrlanuvchi bo'lar ekan, kreditni to'lab, davlatga soliq to'lab, ishchi o'rin yaratgan odam firibgar bo'lar ekan 168 bilan. Man bu qonunni men hech nimasini topmagan, tasdiqini topmagan. Bu o'zi bino borida kelganingiz. Bino quruq korpus borida xolos. Devor ochiqmidi atrof? Atrof, yo, devor bek edi. Darvozalar yo'q edi. Darvozalarni ham o'zim qo'yganman. Faqat atrof o'ralgan shu joy 1 gektar deb, shu joyni sotgan xususiy mulkim deb. Mana bu duvor 3 oy usta ishlagan. Mana anaqalar bo'yicha o'zim kak chiroyli qilib yurakdan chiqib ishlaganman, qilingan planlar, mollar. Hozir birorta ham chorva yo'q. Birorta ham chorva yo'q. Mana mendan olib, mana daraxtlarim quritib, bog'da o'ldirib, mana mana shunday holat. A bu yerdan unumli foydalanish kerak-ku fermer. O'rdoqchilikka turibdi. Buni demak, bundan tuman hokimligi, Oltiariq tumaniga qaraydi bu yerlar. Ha. Tuman hokimligi bundan xabar topsa, bundan yerni olib qo'yadi buni. Mana maqsadli qilib bergan-ku. Mana mana shu joylarni o'zim qurganman. Bad ko'p quruq korpus edi. Mana mana shunday joylarni qilib, chiroyli qilib, mana shunday qarang, mana sog'adigan joylarim. Mana joylar turibdi, mana shu bo'y holatda darvozalarni qo'yganman. Ana qarang, darvozalarim o'g'nab, qarovsiz. Mana zagon edi. Bu fermerga berilayotgan shartnomada shartnoma shartlarini bandlari buzilgan-ku bunda. Ya'ni o'sha obod qilish kerak, bo'rdoqchilik, o'sha chorvachilik. Mana mana shu joylarni menda qildirib-qildirib, shu mana hamma yo'qni zo'r qilganimda oldida mana kak mol o'g'ri qilishdi, 168 bilan ish qo'zg'atishib, bu yer sotadi ekan, molni sotadi ekanda, bu jabrlanuvchi bo'lar ekan. Men davlatga kredit to'lab, buni kreditini to'lab, yopib berib, 6 ta ish o'rin yaratib men ishchilarimga hattoki mashinalargacha qilib berdim. Shu yo'ldan o'sha mahalladan kelguncha hamma Rossiyaga ketgandi, xotinlar edi. 3 ta sog'uvchi oldim, 3 ta erkak kishi oldim, mol boquvchi anaqa qilib. Har ketishiga har 2 kunda 5 litrdan sut beryotgandim ishchilarimga, kak polojni oylik nahmana olishib rozi bo'lib ishlayotgandi. A bu fermer xo'jaligida ham tashkil qilishdan maqsadi birgina faqatgina davlatdan kredit olib olish kerak ekan, xolosda. To'laladimi, to'lay olmaydimi, to'lay oladimi? Farqi yo'q, mana joyida tortib qo'ygan joy bor, bemalol. Mana maktablarga ham slyos xonalar qilib, mana shu kelajakda mana joylarni
mana silosiy amallarni qildim. Mana meni maddagi 70 minglik silosim ham shunday, mana menda uchastka o'yiga ham murojaat qildim. Men silosimni olib chiqib ketay desam, hech qanaqa silosini ham bermadi. Ishchimni tushirib yuborishib, silosimni olib mana yedir. Albatta, o'tga quduqlarni qilganman. 53 metrdan quduq chiqartirganman. Matlab teplitsa qilib, xudo xolasa sharoitlarni qilib ishchilarimga ish anaqa qilib beraman degan maqsadda bor. Shuning ularda tasdiqlab beruvchi barcha ishchilaringiz bor. Ishchilarim bor, mana pastda yuradigan ishchilar, mana shu mahallaning o'zida hammasi. Shu yerda ishchilarni ham ish bilan ta'minlagansiz. Ha, demak, buni hozir ko'zim bilan ko'rib ishonyapman va mana olmaga ham havola qilyapman. Aynan mana shu joyda fermer xo'jaligini tashkil qilishdim maqsadi o'sha davlatdan kreditni olib olish. So'ngra mana hurmatli mas'ullar, Oltiariq tumani mas'ullari, Farg'ona viloyat hokimligini tegishli mas'ullari hamda Farg'ona viloyati Farg'ona viloyat prokurorining birinchi o'rinbosari Mirzabedil aka. Mana ko'rib turganingizdek, aynan mana shu joyda ko'ring, mana ko'zlaringiz bilan mana ko'ryapsiz. Bu fermer xo'jaligida bu fermerimizni maqsadi mana shu yerda fermer xo'jaligi tashkil qilib olish, investitsiya bahona nima deydi? Investitsiya kiritaman degan har xil vajlar bilan mana mana necha yil bo'ldi aka? Men 2020 da olganimda qupquruq joy edi bu. Lekin mana daraxtlarimni qarang-da, bu inson haqiqiy mana qonun haqiqiy ishlaganda menga bu joylarni berganda mana bunaqa bo'lib tikon bosib, mana bunaqa g'ozon bosib, ishchi o'rinlarni yaratib men hamma sharoitni berdim. Men undan omonlar tomlari ham yo'q edi. Men yopib chiroyli qilib qorovulxonalargacha, gazlargacha propanda olib kelib, o'zim har doim ovqatlargacha, issiq ovqatlargacha xabar olardim. Hurmatli Farg'ona viloyati prokurori birinchi o'rinbosari Mirzabedil aka, mana aynan mana shu soha sizni yo'nalishingiz bo'yicha o'zingiz alohida e'tibor qaratasiz degan umiddamiz. Rahmat Farg'ona viloyati Dang'ara tumanidagi fermerimiz ham masalasini o'zingiz nazoratingizga olib ijobiy tomonga yechim qildingiz. E'tirozimiz yo'q. U bo'yicha ham fermerimiz roziligini bildirgan. Endi hozir mana ikkinchi masala davlatning yerlaridan unumli foydalanishi lozim bo'lgan turli xil bahonalar bilan Marsgacha yetib boradigan gap-so'zlar bilan, ya'ni hayram, shuna fermerlarimiz bor-da, va'dalarini berishadi, u va'dalarda piyoda yurib boradigan bo'lsangiz Marsgacha yetib borasiz-da, shunaqangi va'dalarni berib, shunaqangi yerlarda olib, binoga mana hattoki mana men aytdim-da, mana bundan mana undan oldin ham aytib o'tib ketyapman, aynan mana shu joy 49 yillik shartnoma bilan berilgan vaqtinchalik ijaradagi yerga kadastr agentligi xodimlari tomonidan mana bino qurib berishgan, kadastr hujjat qilib berishgan binoga. Yo, mayli, unga bu vaqtincha bo'lsa, vaqtincha bo'lsa, bu yerlar vaqtincha bo'lsa, davlatni tasarrufida bo'lsa, ya'ni mana shu ko'rib turganingizdek xaroba joyga Asaka bank tomonidan 125 ming AQSh dollari miqdorida kredit ajratilgan. U kredit qayerga ketgan? Nima maqsadda ketgan? Nima maqsadda sarflangan? U kredit qani? Qani qayerda kreditni ko'ryapsizlar? Hozir bu yerda. Ya'ni o'sha kredit ham davlatning puli. Bu bo'yicha biz respublikadan, Respublika Markaziy bankidan ham Asaka bankning harakatlari bo'yicha bir taftish qilishadi degan umidda biz. Maqsad bu joyda olib firibgarlik qilish emas, balki obod qilib o'rik mahsulot bo'lsa, xalqimiz dasturxoniga tushish uchun mana mazincha o'riklar kapinisa qilib, quduqlar chiqartirib, chiroyli qilish maqsad bo'lgan. Hech qanaqa batta unaqa firibgarlik, batta buni narsasini olib ketib birovga anaqa qilib yuborish maqsad bo'lmagan. Rivojlantirish, yana rivojlantirish. O'zbekiston prezidentimizni shu qarorlari bilan bir chiroyli qilib obod qilishman. Qarang, o'riklarimda bunga hech kim na pul ham to'lamadi. Men o'zim naq pulimga olib kelib, buni ektirtirib, sug'orib, kerak bo'lsa to suv chiqarguncha quduqdan. Qo'limda sug'organman bu ularni. Suv ham bermay qo'ygan hattoki. Motor kuyib qoladi deb turib. Men qo'llarimda mana odamlarim bor, ishchilarim, billa toshib, billa quritga, billa naqa qilib suvlarni qo'yganman. To 300 ta orqasi bilan aylangan bu o'rik. Mana mandan olishdi, nohaq qaror chiqarishib. Nima qarang? To'la daraxtdi. Hurmatli kuzatuvchilar, hozir aynan mana shu fermer xo'jaligi rahbariga qo'ng'iroq qilyapman. O'chirilgan deyapti. Yana bir qator telefon qilaman. Abonent aparati o'chirilgan.
qilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishim. Ikkinchi marotaba telefon qilyapman. Uchinchi marotaba yana telefon qilaman. Sababi uni ham eshitishimiz kerak edi. Yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishim mumkin. Xullas, hurmatli kuzatuvchilar, bizni aynan mana shu holat bo'yicha jurnalistik surishtiruv ishlarini amalga oshirish chog'imizda turli xil shaxslar bilan baribir batafsil suhbatlashgan edik. Bizni ro'yxatimizda qo'ymasdan mana shunday gaplashib beraylik. Kiring, mana yoqqa kiring. Qo'yib qo'ring narsangizni. Sizlar men to'g'rimda tekshiruvni ishlayaptimi? Sizlar men polizda nimani ushlagansiz, to'g'rilarni? Sizlar ushlagansiz, boshqa qilgansiz, bo'l solon. Telefon bor ekan. Yozib olamanmi? Mana, tasvir. Adaqlarim ham emas bering. Chinasi nechasi? Sekin urmayapti. Nima urmayapsiz? Nima yo'lishadi? Ha, yo'lishadi. Qatamba. Ha, himoyatsiz. Nima qilamiz? Bera. Temir bordi bu nima deylar? Qayda narsa bormi? Yo'q. Ko'zimda mikrofon bor aka. Kamera bor. Ko'zimga qo'yilgan. Bo'laradimi? Yetib beraman. Sizga bo'laradi aka. Hurmatli kuzatuvchilar, ayni damda Oltiariq tumani prokuraturasiga keldik. Aynan o'sha 395-chi konturdagi holat bo'yicha prokurorni ham xabardor qilib qo'ydik. Yer sotilganligidan prokurordan xabar topdi. Bildi, lekin ishda oydinlik kiritilganda ish Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasida yopilganligini iddao qilishdik. Tergov rahbariyati bilan gaplashdik. Sherzod akani uchrashtirdik. Ko'prik vazifasini o'tadik. Hozir yana davom etamiz. Sherzod akadan bitta arizani oladigan bo'lishdi. Arizani olishadi hamda viloyat prokuraturasiga aynan mana shu Sherzod akani masalasi bo'yicha arizani beramiz. Tergov qaytadan tiklanishga va'da berishdi, to'g'rimi aka? Tergov qaytadan tiklansa, xudo xohlasa, siz aziz obunachilarimning duolari bilan Антикоррупция.